assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz hindistonlik kino aktrisa, to'liq ismi shiri amma yangir ayapan bo'lgan shridevi ellik to'rt yoshida olamdan o'tdi bu haqda NDTV telekanali xabar bermoqda telekanal ma'lumotiga ko'ra o'lim sababi yurak xuruji bo'ldi bu vaqtda shridevi dubayda qarindoshining nikoh marosimida bo'lgan hindiston prezidenti Ramnath nad va mamlakat bosh vaziri Narendra modi aktrisaning yaqinlariga hamdardlik bildirishgan shridevi 4 yoshidan boshlab milliy hind kinolarida suratga tusha boshlagan u Bollywood filmida 1978 yilda debyut qilgan va tez orada hindiston kinosining katta yulduziga aylangan aktrisa 270 dan ortiq kinokartinada rollar ijro etgan jumladan artist farzand va Mr. hindiston 1997 ming to'qqiz yilda u kinodan ketganini e'lon qilgandi ammo 2012 ming yilda yana ekranlarga qaytdi 2013 yili hindiston hukumati uni padmashriy mukofoti bilan ya'ni bu mamlakatda maqomi bo'yicha 4 o'rinda turadigan mukofot bilan taqdirlagandi